Fayzullayevning agenti Bavariya masalasiga oydinlik kiritdi. Diyor Xolmatov A seriya jamoasiga o'tishga yaqin. Assalomu alaykum, millionlar o'yin ishqibozlari. E'tiboringiz markazda muhim yangiliklar bilan Champion kanali. Qadrdon va qadrbaland do'stlar, bu yangi kanalimizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda ham muhim. Har biringiz obunangiz, izohlaringiz va bosgan like'laringiz tufayli biz bundan-da ajoyib kontentlar chiqarishimizga ilhom beradi. Shunday ekan, bizni qo'llab-quvvatlab, bu yangi kanalimizga mehmon bo'lgan barchangizga rahmat. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz, demak, bugungi dasturimizni boshladim. Qatardagi Osiyo chempionatida yuqori darajada o'ynab, O'zbekiston milliy terma jamoasining yangi yetakchisi sifatida o'zini ko'rsata olgan Abbosbek Fayzullayevga Yevropaning kuchli ligalari jamoalaridan qiziqish bo'layotgani kutilayotgan edi. Taniqli futbol agenti Anton Smirnov O'zbek futbolchisi yoshlar terma jamoasida o'ynagan davrdan buyon Bavariya nishonida ekanini va Myunxen klubi skautlar Fayzullayevga hozir ham qiziqish bildirishayotgani, uni qiziqtirayotgani o'z ijtimoiy tarmoqlarida e'lon qildi. Bu masalaga Abbosbek Fayzullayev atrofidagi mutaxassislar ham o'z munosabatini bildirmoqda. Xususan bir necha o'zbekistonlik charm to'p ustalari manfaatini himoya qilayotgan ProSports Management kompaniyasining Osiyo futboli bo'yicha loyihalarga rahbarlik qilayotgan taniqli mutaxassis Qahhor Mo'minov Fayzullayevning agenti sifatida bu masalaga oydinlik kiritdi. Abbosbek Fayzullayevni ko'p klublar skautlari kuzatib boryapti, unga ko'pchilik qiziqish bildiryapti. Hozircha Bavariyaning qiziqishi haqida bizga hech narsa ma'lum emas. Ayni paytda eng muhimi biroz xordiq chiqarib, mavsumga puxta tayyorgarlik ko'rish uchun CSKA safiga qaytish kerak, dedi Qahhor Mo'minov. Abbosbek Fayzullayevning birinchi murabbiy Dmitriy Anxam shogirdiga Bavariyaning qiziqish bildirayotgani haqidagi xabarlar bo'yicha o'z fikrlarini aytdi. Yevropa klublarining seleksiya bo'limlari vakillari Abbosbek Fayzullayevga e'tibor qaratishayotgani haqida xabarlar meni ham juda xursand qildi. Tushunishimcha, Fayzullayevni O'zbekiston Olimpiya terma jamoasiga jalb qilishadi. Bu o'zini ko'rsatish uchun yana bir imkoniyat. Hozir CSKA Turkiyada o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazmoqda. Abbos jamoaga qachon borishini, qo'shilishini bilmayman. Bavariya top klub. Agar Abbos o'z ustida ishlashdan to'xtamasa, katta klublar Fayzullayevga qiziqish bildirishda davom etadi, deb hisoblayman. Abbosning xarakterida shunday xususiyat bor. U qayerda bo'lsa ham eng zo'ri bo'lishiga harakat qiladi. Unda alohida ajralib turish yoki boshqalarning fonida o'zini ko'rsatish istagi yo'q, lekin yaxshi tomoni doim zo'r bo'lishga harakat qiladi. Bu yigitda aniq maqsad bor, unga erishish uchun juda ham ko'p harakat qilmoqda, dedi Dmitriy An. Osiyo Kubogida muvaffaqiyatli qatnashib, 5 ta o'yinda 2 ta gol va 1 ta assist muallifi bo'lgan 20 yoshli hujumkor futbolchimizning transfer summasi yanada oshishi kutilyapti. O'zbekiston milliy va olimpiya terma jamoasi futbolchisi Diyorbek Xolmatov Italiyaning Empoli klubiga o'tyapti. Yaqinda transfer yakunlanadi, deb yozadi Maftuningman futbol klubi kanali admini. Yana bir boshqa manbalar esa Diyor Xolmatov A seriyaning boshqa jamoasi Verona klubi bilan muzokaralar o'tkazmoqda, deb yozmoqda. Bu transferga futbolchining agenti emas, shaxsan Paxtakor klubi boshlig'i bosh qosh bo'lmoqda. Sizningcha Diyor Xolmatov qaysi jamoaga o'tgani ma'qul? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Qadrli futbol muxlislari, yangiliklarimiz sizlarga manzur keldimi? Agar sizlarda zarracha manfaat bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib ketsangiz, biz uchun katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. E'tiboringiz markazda Champion kanali bo'ldi. Kelasi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.